daromad topish kerak, manfaat bo'lish kerak. Mana paxta nima uchun kerak? Paxtani kim qiladi? Klaster qiladi. O'zbekistondagi iqtisodiy sudlar paxta to'qimachilik klaster korxonalarini birin-ketin bankrot deb e'lon qilmoqda. 8-iyun kuni Quyichirchiq tumanlararo iqtisodiy sudi ABC Oqqo'rg'on Agro Klaster MCJ'ni, 14-iyul kuni Nukus tumanlararo iqtisodiy sudi Taxiatash Agro Klaster MCJ'ni, Taxiatash Tex Klaster Unitar korxonasini, Farg'ona tumanlararo iqtisodiy sudi esa Feyxan Tex MCJ'ni to'lovga qobiliyatsiz topib bankrot deb e'lon qildi. Ha, to'lovga qobiliyatsiz deb e'tirof etildi. Birgina Oqqo'rg'on Agro Klasterning debitorlik qarzi 212 milliard so'mdan ortiqni tashkil etadi. O'zbekiston paxta to'qimachilik klasterlari uyushmasining Telegramdagi rasmiy kanali Klaster o'zining yozishicha, paxta to'qimachilik klasterlari bankrot bo'lish arafasida. Nega prezident tashabbusi bilan tashkil etilgan tizim turli zarbalar ostida qolmoqda? Klaster rahbarlari yangi loyihalar va investitsiya kiritish bilan band bo'lish o'rniga mutasaddi tashkilotlar rahbarlari vaqtini poylash va mavjud muammolarga yechim topish bilan sarson. Klasterlarning bankrotlikka yuz tutayotgani ular bilan shartnoma qilgan yog' ishlab chiqarish korxonalarini ham og'ir ahvolga solib qo'ydi. Gap shundaki, yog' ishlab chiqarish korxonalari chigit uchun oldindan klasterga to'lov qilib qo'ygan. Bugun esa klaster bankrot bo'lyapti. Bu korxonalar na olgan pulini qaytara oladi, na chigit yetkazib bera oladi. Xo'sh, bu inqirozning sababi nima? Nega klasterlar sinishni boshlayapti? Biz o'z ismini ochiqlashni istamagan klaster korxonasi rahbari bilan gaplashdik. Uning aytishicha, masalan, ular 1 tonna paxtani fermerdan 10 million so'mdan sotib oladi. Uni tashish, saqlash, paxtani qayta ishlash, ishchilar maoshi, elektr, gaz xarajatlari bilan klasterga 12,5-13 million so'mga tushadi. Bu xarajat. Esingizda tursin. Endi tushum. 1 tonna paxtadan 33-35% tola chiqadi. Tolaning bugungi birjadagi narxi 22-23 ming so'm bo'lib turibdi. 1 tonadan chiqqan tolaning narxi 7,5 million so'm atrofida bo'ladi. 50-52% chiqadigan chigitning narxi esa 2,5 million so'm. 1 tonadan taxminan 3% link lyuk chiqadi. Uning narxi 150 ming so'm. Xullas, klaster rahbarining aytishicha tushum 10-11 million so'mga aylanyapti. Ular har tonna sotib olgan paxtasidan 1-2 million so'mdan zarar ko'rayotganini aytmoqdalar. Ya'ni qaysi klasterning ishlab chiqarishi, masalan, fabrikalari yoki mahsulotni qayta ishlash korxonasi bor bo'lsa, ular vaziyatdan arang chiqib ketyapti. Qolganlari esa kreditlarni ham to'lay olmay qarz botqog'iga botib ketmoqda. Ayni paytda respublika fermerlarining aksariyati klasterlar ularga 2022 yilning paxta pulini to'liq to'lamaganini, 23 yilning bug'doy hosili uchun ham 1 so'm olmaganini aytmoqda. Respublika fermerlarining Telegram kanali bunday shikoyatlardan to'lib ketgan. Mana shunday klasterlar. Furqat tumanidagi Feyxan tekstil klasteri 1 so'm to'lagani yo'q, fermerlarning pulini yeb yotibdi. To'laganlarga bizni klasterni olib borib yuqsin qilish kerak. Qumqo'rg'onda Dream Cotton paxta klasteri 2022 yildagi daromad pulini bermay fermerlarga yolg'on va'dalar berib rasvo qildi. Zamon Tex MCJ umuman paxta pulini bermagan, lekin hisob-kitob qilgan. 8336 so'mdan akt sverka bermagan, 2022 yil paxta pulini bermagan. Berish niyati ham yo'q. 2022 yil paxtasi uchun Qishloq xo'jaligi vazirligi 10025 so'm tavsiyaviy narx belgilagan edi. Bu narx paxtaga sarflangan xarajatga ham to'g'ri kelmasligi haqida fermerlar norozilik bildirdi, bong urdi. 15 ming so'mdan to'lansa rozi ekanligi haqida O'zbekiston bosh vazirigacha murojaat qildi. Klasterlar esa jahon bozorida paxta narxi tushib ketgani bois 8300 so'mdan to'lashlari mumkinligini aytdi. Orada ko'p tortishuv bo'ldi. Fermerlar vakillari va klaster rahbarlari muzokara stoliga o'tirdi, lekin bir qarorga kelinmadi. Qaysidir klaster 10025 so'mdan to'ladi. Qaysidir biri 8300 dan berdi. Va shuni bera olmaganlari ham ko'p. Yangi paxta yetildi, lekin o'tgan yilga qarzini uzmagan klasterlar ham bor. Biz suhbatlashgan fermerlarning aytishlaricha, klasterlar yonilg'i va mineral o'g'itlarni haddan tashqari qimmat narxda fermerlarga o'tkazmoqda. Avans pulini vaqtida bermayapti. Shartnomada ko'rsatilgan majburiyatlarni bajarmayapti. Oqibatda paxtaning narxi juda yuqori chiqmoqda. Mana shu kunlarda klasterlar tomonidan da'vo qilinayotgani
Biz paxtani fermer xo'jaliklaridan 10000 so'mga olib, uni chigitini qayta ishlash jarayonida tog'lagacha bo'lgan jarayonda biz 11.5 mingga tushyapti bizlarga deb da'vo qilyapti. Bu albatta to'g'ri, biz uni inkor qilmaymiz. Lekin shu o'rinda fermerlarni ham dardi o'zgacha. Sababi fermer xo'jaliklari ham o'g'itlar, mineral o'g'itlarning qimmatligi, yoqilg'i moylash materiallarining qimmatligi, xizmatlarning qimmatligini evaziga fermer xo'jaliklari ham har bir gektar paxtani yetkazish uchun 23-24 million so'mdan xarajat qilib bormoqda. Bu degani 30 sentner paxta oladigan fermer xo'jaligiga 1 kilogram paxta tan narxi o'rtacha 8000 so'mdan degani. Bu nimaga olib keladi? Bu ertaga fermer xo'jaliklarini daromadsiz qolib ketishiga va oxir oqibat yerlarni tashlab ketilishiga olib keladi. Klasterlarchi, klasterlarni o'zida ishlab chiqarish bo'lmagandan keyin u bizdan olgan paxtaga 1.5 so'm zarar ko'raman deyapti. Masalan, u agarda o'zida qayta ishlash jarayonida tayyor mahsulot qilib sotganda edi, o'shanga qurbi yetganda edi, klaster bo'lishidan oldin shu narsalar hammasi o'ylangan. Albatta bu kunga tushib qolmas edi klasterlar ham. Lekin yana bir tomoni borki, klasterlarni ham juda ham zarar ko'radigan tomoni davlat tomonidan beriladigan 20%dan oshiqcha bo'lgan kreditlar klasterlarga juda ham og'irlik qilyapti. Biz uni fermer sifatida ham, inson sifatida ham tushunamiz. 200 milliardlab kredit oladigan katta-katta klasterlarga bu 20%, 22% kreditni endi foizi, yillik foizi juda ham yuqori. U ishlab chiqarish bilan ham, boshqa nimasi bilan ham qoplamaydi. O'zini oqlash juda ham qiyin. Bu oxiri nima bo'lib keladi? Bu oxiri klasterlarda ham ish o'rinlarining kamayib ketishi, klasterlar bankrot bo'lsa, buni orqasidan fermer xo'jaliklarini mahsuloti o'tmay qolishi, bankrot bo'lishi, bu hammasi oxir oqibat borib ishsizlikka taqaladi. Ishchi o'rinlari kamayib ketadi. O'zi shundoq ham qishloq xo'jaligida ishlaydigan xodimlar soni juda ham qisqarib ketdi keyingi paytlarda. Buni birdan bir yechimi fermer xo'jaliklari bilan, klasterlar bilan, respublikada iqtisodchi, siyosatchilar bilan hukumat bir stolda o'tirib, bu masalani asl mohiyatini o'tirib, muhokama qilib, bunga yechim izlash kerak. Klaster ham, fermer ham o'zicha haq. Aslida ularning o'rtasida sodir bo'lgan nizolar o'zaro kelishuv bilan hal qilinmasa, iqtisodiy sudlarga murojaat qilinishi kerak. Ammo sudlar o'tgan yilgi qarzlarni undirib berish haqida qarorlar chiqargan bo'lsa-da, klasterlarga hech kimning kuchi yetmayotgani, hatto majburiy ijro byurolari ham fermerlar haqqini undirib bermayotgani haqida ular kuyinib gapirishadi. Klasterlik tashkil etilganiga 5 yil bo'ldi. Mirziyoyev endi hammasi klaster bo'ladi, hamma shartnoma asosida ishlaydi, hokimlar ularning ishiga aralashmaydi degani yodingizdami? Ammo amalda bunday bo'lmayapti. Hokimlar hamma yerda hozir nozir. Klaster bilan shartnoma qilishga majburlash, fermerlarni yeringni olib qo'yaman deb tahdid qilish davom etmoqda. Yana bir masalaga e'tiboringizni qaratmoqchiman. Klaster tizimiga o'tganimiz qisqa vaqt ichida qishloq xo'jaligida keskin o'zgarishlar qilishga zamin yaratdi desak, bu ham haqiqat. Xususan o'tgan 6 yil ichida 1 gektardan olinadigan paxta hosili 26 sentlerdan 34 sentlerga yetdi. Ayniqsa Andijon, Buxoro, Namangan, Samarqand, Qashqadaryo, Xorazm, Toshkent viloyatlarida 40 sentlergacha hosil olinmoqda. Paxta solasini qayta ishlash 2 barobarga oshib 100% yetkazildi. İp kalava ishlab chiqarish 2.5 barobar, tayyor mahsulot 5 barobarga ortgani bu ham mana shu klaster tizimi to'g'ri ekanligidan dalolat va albatta buni hamma qarshi edi, lekin biz mana shu klasterlar, adolatli klaster, mana shu katta-katta korxonalar, ishchi joylar tuzgan klasterlarni qo'llab-quvvatlayapmiz, qo'llab-quvvatlashni albatta davom ettiramiz. O'zbekistondagi hukumatga yaqin manbaning aytishicha, klasterlar ishlab chiqargan yigirilgan ip uchun asosiy bozorlar Rossiya, Xitoy, Turkiya, hozir uchalasi ham krizisda. Ayniqsa kalava va tayyor mahsulotning 60% ni iste'mol qiladigan Rossiya. Ikkinchidan deydi manba,
Klasterler müstakil subyekt bo'lib shakllana olmayapti. Hokimlar ularni o'zining iborasicha sog'ishda davom etmoqda. Har xil tadbirlar uchun katta-katta summalar o'tkazishga klasterlarni majburlamoqda. Hatto aholini kambag'allikdan chiqarish ham klasterlarning bo'ynida ekan. Bu iddaoni boya aytganimiz klaster rahbari ham tasdiqlagan edi. Bu rahbar hozirgi klasterlar faoliyatini 3 xil rangga ajratadi. 15-20% klaster yashil liniyada. Ular o'zining mablag'i bilan ish boshlagan, zaxirasi bor, ya'ni o'ziga to'q boy klasterlar. 10% klasterlar esa sariq liniyada. Ular zarar va foydaning o'rtasida ishlayapti. Klasterlarning 70% qizil liniyada turibdi. Ular deyarli o'z mablag'isiz, faqat kreditlar olib bozorga kirgan. Hozir ularning ahvoli juda og'ir, bankrot bo'lish arafasida. O'zbekistonda prezident Shavkat Mirziyoyevning taklifi bilan qishloq xo'jaligini asta-sekin klaster tizimiga o'tkazish 2018-yilda boshlangan edi. Bundan maqsad qishloq xo'jaligi mahsulotlari yetishtiradigan fermerlarni hukumat nazoratidan chiqarib, bevosita maxsus klaster korxonalariga birlashtirish ekanligi aytilgan. Fermer mahsulotini to'g'ridan-to'g'ri faqat klasterga sotadi. Klaster bu mahsulotni qayta ishlab, ichki va tashqi bozorga sotadi. Ana shu o'rinda fermer va klaster o'rtasida katta kelishmovchilik yuz bermoqda. Klaster arzon olaman deydi, fermer qimmat sotaman deydi. Albatta bu bozor qonuni, ammo klaster faoliyati ham, fermerlar erkinligi ham hukumat tomonidan nazoratga olingani sababli oltin o'rtaliqni hanuz shakllantirib bo'lmayapti. Aslida mahalliy hokimiyat klasterning ham fermerning ham ishiga aralashmasligi, fermer bevosita klaster bilan qilgan shartnomani bajarishi kerak. Fermer bilan klaster korxona o'rtasida chiqqan nizolarni iqtisodiy sud hal qiladi. Ammo fermerlar O'zbekistonda klaster tizimi joriy qilinishi ortidan o'zlarining yaxshi ishlov berilgan yerlari hokimiyatga yaqin shaxs va guruhlarga noqonuniy ravishda olib berilganidan, klaster egalari ham prezident qarindoshlariga yaqin odamlar ekanligidan shikoyat qilib keladi. O'zbekistonda klasterlar raqobatli tender o'tkazilmasdan, shaffoflik ta'minlanmasdan hukumat tomonidan tashkil etiladi. Ko'p holatlarda klaster korxonalarining asl egasi kim ekanligini fermerlar ham bilmaydi. Kuni kecha Respublika fermerlarining Telegram kanalida bu yilgi paxta xarid narxining 9800 so'm bo'lishi mumkinligi haqida xabarlar paydo bo'ldi. Fermerlar allaqachon bu narxga e'tirozlarini bildira boshladi. Aslida narxni fermer bilan klaster o'zaro kelishgan holda belgilab olish kerak. Paxta pishgan paytdagi birjalardagi narxga qarabmi yoki oldindan o'zlari kelishibmi o'zaro hal qilishlari kerak va eng muhimi fermerda klaster tanlash huquqi bo'lishi lozim. Hozir esa fermerlarning aytishlaricha ularda bunday huquq yo'q. Ular hokimlar aytgan klasterlarni tanlashga va ular aytgan shartlarga rozi bo'lib shartnoma imzolashga majbur. O'tgan yili paxta hosili bo'yicha jahon bozori bilan ichki bozordagi tola narxi o'rtasida katta tafovut bo'lgani oqibatida klasterlarimiz 6 trillion so'm zarar ko'rganidan albatta xabarim bor. Shu vaziyatni hisobga olib klasterlarning 3 trillion so'm kredit qarzdorligi bir yilga uzaytirib berdik. Biz bu moliyaviy qo'llab-quvvatlash mexanizmini yanada kengaytiramiz. Jumladan klasterlarning aylanma mablag'lari uchun 1,5 yil muddatga 3 trillion so'm kredit ajratiladi. Bundan tashqari, paxta va sunniy tola olib kelishda transport xarajatlarining 50%ini qoplab beriladi. Xomashyo, bo'yoq, kimyo vositalari, furnitura, sovutish tizimlari va boshqa aksessuarlar uchun 3 yil muddatda boshqona bojidan ozod qilinadi. Men o'ylayman, bu ham mana shu to'qimachi klasterlarga katta yordam bo'ladi va agar yana takliflaring bo'lsa, men eshitishga mana klasterlarni ko'rib o'tiribman, tayyorman. Hozirgi bu narsalarni qilsagam katta imkoniyat yaratiladi. O'zbekistondagi asl voqelikka oid so'nggi xabarlar, eksklyuziv yangiliklarni senzurasiz, hech qanday to'siqlarsiz o'qisa, ko'rsa, tinglasa bo'ladigan mobil ilovangiz bormi? Ozodlikda shunday ilova bor. App Store va Google Play'da. Ozodlik radiosi deb qidiring va hoziroq yuklab oling.